Xo'p, bolalar, nima gap, charchamayapsizlarmi, tuzukmisizlar? Telegram kanalimiz bu. Telegram kanalimizga qo'shilib qo'yinglar. Telegram kanalimiz описание da или profil ustida bor. Bolalar, xo'p, bu yerda Reyha o'zimizni profil, Aktiv kanali, розыгрыш lar, undan tashqari signal kanalimiz ham bor. Bunga o'tib olsanglar bo'ladi. Mana Telegramdan Vodiy Azartnik deb yozsanglar chiqib keladi. Bu signal kanalimiz, bolalar. Signal kanalida ham signalni boshlaymiz уже shu videodan keyin, maksimum kechki signal beradi. Так. Bolalar, bu signallar uchun sizlardan bir so'm pul olinmaydi. Umuman hammasi бесплатно. Bir so'm pul kerak emas, sizlar foyda chiqsanglar bo'ldi. Xo'p, hammaga rahmat. Xo'p, bolalar, nima gap, charchamayapsizlarmi, tuzukmisizlar? Bolalar, bugun Gemisoylarda summa ko'taramiz. Hani bo'lmasa ketdik. Kris, так, scratch kartdan kristal deyman. Kristal ko'zga o'rganib qolibdi. 1 3ta 5ta. Xo'p, нормальный ga berdi. Bir. Bala bermadi bu o'yin menga. 2 ushatmadi, jala хует qilish kerak. Uy, jalab, mo uy bala, bu archa bayramu. 2 ushamadimi 1 million bilan, e? Hozir yana depo qilaman bu haromiga. Bolalar, yana 100 depo qildim. Bu jallabdan pulni qaytaramiz. Bala, 4 120 bittada 1. Boshidan 4 erdi-yu, 4 yana 240 qo'shasanmi haromi? Bala, yo'q yana, yana minus. Jalab. 15 bala, mana 3 million 600. 30 mingdan. Summani bekor tushirdim, ishoninglar, yana chaqnatadi meni. Yaxshi X bilan 2 mi? 2 dan keyin 3 2, 4 6. Mana haromi. Balla. Somsa qilib yubordi boshida. Umuman 5 koeffitsient o'yin. 1 millionga 8 martami, 9 marta uryapman jala. Hali odam жалко da, achinib ketadi u pulga. Зеленый. Так. Minuslarimizni yedik. Hop, фиолетовый bormi? Bu ham yo'q. 160 dan bitta dagonimga bergan jalab 5 mi, 10 вообще orzu bo'lib qolgan bizga hozir. Oldin daxu ushardim, kuniga 2 martalab 10 ushardim. Bir kunda 20 koeffitsient ham ushladim, 30 necha million ham. Xo'sh, yaxshi, блядь. 800 ming pulimni qaytarib berding. 320 ming solamiz. 0.5 ekan xolos bu. 4 yaxshi, hacha yomon emas. 5 million 900. Xo'p, double bormi bunga? Tak, qo'shmadi пока. Yo, уже sekin qopiga tushdim. Ishoninglar, все равно o'zim his qildim bu narsani. Qopiga tushdim. Bitta 10, 8 jalab. Ey, hammang nomiga sizga oq tush bitta foyda bo'ladi shu. Yaxshi, sal foyda bo'ldi. Xo'p, 0.9 bor, ko'k ketmadi. Bo'lib tashladim. Xo'p, nechi bu 0.5? Yana 0.9, lekin oq bor. Ko'k ketdi. Bila Melichovga pullarda, bila tikilgan pulga risk arzimaydi-da. Bekor ham kiribman kristalga, ishoninglar. Endi unisidan olsam jalab yaxshi haromi, ma nahvoy. Sariq nahvoy. Harom 14, qizil bor yana дальше. Ko'k yo'q, u oq bor. E, bila mana bo'lar ekan u jalab, e. Endi men itarildim deb o'tirdim. Добавка si 11 million so'm bo'laveradi-da. Mana bola, video boshlanganiga 3 minut bo'ldi. Bir marta yedik, depo bo'ldi. Так, подъедni atqanimiz haromi. Mana shu o'yin ham bitta turqi yoqmayapti menga. Qani 4 10 5 240 10. Jala nima bu lagat qilyapti o'yin menga. Qo'yeraman degan edi-da u. 9 mi? 8 jalab. 7 qachon ushlaymiz bunda? 7 bor, 13. Double. 9. Jalab 9 4 7 13. Bitta double bormikin 7 ni? 4 voy jalab 3 4 ikkita bor bu o'yin, бля, endi 7 beryapti. Yana 7. Endi xuy yeradi men oldimu 7 ga. 7 berdi. 10 6 7 beradi. Sikib qo'ydi mana shu o'yin jalab. 9 11 5 7, бля, oxirgi pulimga. Double vi jalab, bu 0 ga tushib 10 million olib chiqyapman. 11 bilan kirib, ey, иди нахуй unaqa o'yinga. Qani, rezident bormi? Bor. Shu ham undan ko'ra sal, блядь, 400 ming ishonarliroqda. U 10 qaranglar. Jala счёт im 2 marta 0 ni ko'rib chiqyapti. Bunga похуй, men 500 mingdan pul menga. Slotda oqib jalab o'rganib qoldim. Так, 300 ming, 400 ming. Bola, kimdir telefon qilyapti menga. 1 minut. Так, bola, дальше bosamiz, kerak emas odam ekan. 200 bor, 400 bor, bombacha bor. Yana bitta bombacha, qaranglar. Voy jalab. 150 ming, 100 ming. Yana bomba. Yo'q, 450, 900 so'm bor. Foydaga chiqdikmi? Biz nima qilamiz? Biz 400 ga oshiramiz. 300 mingni olamiz. 300 mingdan olish kerak bomba. Aytdim-u. O'qib berdi xolos. Чисто qopaga soldi bu o'yin. Ekranida yozib qo'ygan, kirishinglardan 10 koeffitsiyentgacha beradi deb bir 800 ming tikyapman, qayoqqa 10, 1 millionni zo'rg'a oldim, u ham 2 million 600 ming ekan. Bo'ladi mana shu 12 million. Bitta ber, double bo'lsin, окуп bor, olaman окуп ni. Olish kerak edi-da jallab. Menga ham похуй, 600 ming, 1 million 400 ming, 1 6, 1 8 bo'ladi. 12 million 200 ming so'm. Ey bolalar, Games вообще somsa qilyapti meni, mana o'zinglar ko'zinglar bilan ko'ryapsizlar, sizlarga boshqachalik anaqa qilishni keragi yo'qda, o'zim qiynab o'ynayapman Gamesda. Ikkita сердце, сердце 600 ming, bittada bor 14 million. Ey, Games bo'lmayapti. 15 qilaylik shuni, sekin o'zimizni kuponcha qaytamiz, bolalar. Jigarlarim. Hop, bitta minus. Так, ko'ramiz. Internet лагать qildimi yo o'yin qatidimi? Shunisi не то da, bilish kerak. Shunga qarab o'ynaymizda. 150 300 ming so'm. 1 4da yo'q yana. O'ylab bo'laversin. Voy jalab. Yaxshi, 2 million. Yana chiqsam bo'lardi ekan. Так, 600 oshiqcha pul bor, yana 300 ming bor. Bo'lmasa kuponga sakradik. Так, 2 41 4 6 2 million. Oy jalab, 3 million 300 mingda. Voy, sikib qo'ydim endi, endi chichib qo'ydim, bo'ldi, qaytamiz. Oqqizib tashladim jallab. O'zi 27 bo'lganda olardim-da, shu ham bir 10 million olardi, shunda qoplardi u. 3 million so'm bilan nima oladi? Uni bu yerdan bittada chiqarib olaman u. Xo'p, partiyamiz 356, natijalar. Bola, bu kuponlar Telegram kanalida бесплатно beriladi. O'yinchi, diler, durang, diler, так Q bor 7 3 8 bor ekan. Joyga 5 oldi. Hozir bitta 10 ochadi. Bang. Yo A bo'ladi. Так, ko'ramiz. A yo 10 ochish kerak. 7 16 dillerga o'tib ketdi hamma yoq. Dillerga 1 3 berayotgan bo'lsak, все равно shunga uramiz hammasini. 15 million uradigan bo'lsak, 20 million, 5 millionga рисковать qilib beraman. Partiyasi 356. Так, o'tkazmaymiz, videoda ko'raveramiz shu joygacha. Xo'p. Ko'ramiz. 10 bor birinchi kartamiz, yaxshi. Yaxshi deydi. G1 ga 4 ga, так, 4 koeffitsient beryapti. 9 million urganimda jala adashib ketib 37 millionda achomlab yotardim ekanman. Xatoda u. 3 21 bang naxuy. Mayli, 5 million so'm menga qoplaveradi, 5 millionga risk qilib qo'yaveraman akalar, men o'zim tushunganim uchun. Xo'p, ko'ringlar, partiyamiz 356. Sal teparoq ko'rsatadi. Partiya 356 bag'iga endi расчетini ko'rsataman. Tak, bola, partiyamiz 356, 16 21 15 million so'm tikkanmiz, 20 million so'm bor. Tak, 20 million 600 qancha ming so'm. Бля, undan ko'ra ozgina gems aylantirayman. Бля, bilmadim. Scratch card beramikin? Bergan. Uy, 10 koeffitsiyentni boshidan 300 ming so'm oldim. 240 dan qani ketdiga 1 2 da 4. Bu yog'iga 480 ming. 1 2 bor xolos. 20 millionga chiqib qo'ydik. Shashvar koeffitsiyentlar. 2 Бля, 10 yo'qda haromi 10 berib yuborgandan shu joyi. 5 million tushib qo'ydim o'sha yutgan 5 millionim. Yibanli bo'ldi bu yerda. Бля, bermadi. Haromi 2 yo'q jallab. Uy jalab. 4 Bu yo'q boshqa. 2 Вообще koeffitsient yo'q. Sikdi наглый meni bu. Voy, ma нахуй. Gadoyonang yo'q. 30 million so'm 20 ni ham oldimmi? Olaman-da jalab. Voy, onang nimaga ungacha bir res tur berganimni hech kim xabari yo'q. Hop, 358 tur beryapti o'yinchiga. Istoriyani ko'rib ko'raylikchi. O'yinchi diler o'yinchi. Tak, 10 bor. Бля, вообще o'ylantiradigan bu o'yinlar. Ko'ramiz. G'abir oboradi menimcha katta ehtimol bilan. Yo total ushlash kerak bu. 7 14 3 koeffitsient beryapti. Diller yurishi, diller 1.35 uramiz bolam, pulimiz 30 million. Tak, mana shu hammasi 30 million. 500 ming so'm страховка qoldi. Xo'p, nimaga bunaqa desanglar, hozir mayli men 1.3, 1.4 все равно o'tib beradi bular. Mayda koeffitsiyentlar, chunki bu yerda ko'rishinglar mumkin. Endi ko'pchilik tushunadimi, tushunmaydimi? Faqat rasm karta ko'p o'ynayapti. Bunaqa payt o'zi stavka qilish xato bo'ladi. Menga похуй. Bu ham 2 ochib berdi. Mana qaranglar, rasm karta faqat дохуй o'ynayapti bu yerda. Bunaqa payt вообще пиздец qiladi. 2 beryapti. Nechaga 500 koeffitsient u. Pul bersalar ham o'tmaydi u. Shuni bilinglar. 8 bitta bo'ldi. 10 mi? 10 mi? Qo'sh endi 15. Yana bitta diller yurishi. Bo'ldi 17. 17 oshdi. J ochibdi oxirida. 1.4 o'tdimizga 1.3 mi 1.4 o'tib berdi. Yana bitta mayli, ничего, qancha рисковать qildik. Endi ko'ringlar, partiyamiz 358. Xo'p, negativlar uchun videomiz boshlanganiga tak manaqasini chiqaraylik. Videomiz boshlanganiga 4:55 soat 74, video boshlanganiga 13 minut bo'ldi. Qani ko'raveramiz. Bolalar aytganimdek, partiya 358 14 ga 17 30 millionga 10 million so'mga men рисковать qilib qo'yaveraman. To'g'risi menga жалко emas. 24 bilan tugayapti o'yinimiz. 7 7 14 24. Shu joyga bu yog'iga o'tamiz. Diller, diller, durang. Tak 9 bor A bo'lsa hozir katta ehtimol bilan bizga nima bo'ladi? 360-partiyada o'yinchi olib beradi. Tak ko'ramiz. Yo'q, lekin o'yinchi u darajada рисковый emasda hozir. Yo total olish kerak, yo bo'lmasa kutish kerak birinchi ochilayotgan kartani. Bolalar ehtiyot bo'linglar shunaqa paytda, masalan, bunga tushunadiganlar bo'lsa, rasm karta ko'pmi? O'sha ehtiyot bo'lish kerak. Mana bunaqa rasm kartalar ko'p chiqqan payt уже ko'p ishlar bo'lib ketadi mana e'tibor berishinglar. Shunaqa kartalar ko'p chiqqan payt yutishni iloji bo'lmaydi. O'yinchi dilerda g'alabasi, 718-partiya deyapmiz. Bu boshqacha blackjack bu. 360 ta o'yinchini победа sini olib yuboraymi? Rosa ko'ngil tortdi. 23 million so'mga. Double kelmaydi. 33 bo'lishini 18 million so'm bilan olib qo'yaymi? Bo'ldi, ketdi. To'ylar bo'laversin. 360. Bitta bang'alasa bo'ldi. Так, ko'ramiz. Qo'shadimi bunga? Hop, birinchi kartamiz nechi? 10 bo'lsa zo'r bo'lardi. 4. Ничего, 2 3 beryapti. 84 ming pul bor. Agar yesam, kayfga uxlaymiz bolalar. Bo'ldi. Boshqa gap kerak emas. 360-partiya. Shu o'zim ham oldin aytib berganman, shu o'yinni bilsanglar, подряд 36 qo'l o'yinchi yutib berganlar. Jalab dillerga догон ni qilyapman, pul solyapman, qilyapman. O'yinchi yutyapti. Bala bir kunda пиздец ishlab o'ynagan. 19. Пока yaxshi, go'zal bu bolalar. Partiya 360, kutinglar mana. Lekin go'zal ketyapti. Hozir bunisi перебор bo'lmagan taqdirda ham уже 17 18 bo'lsa ham ikki kupon ham o'tdi. Mana так. Hammasi o'tdi-da, короче. Voy, бля, 5 sekund qoldi. Agar ja bo'lmasa, bugun kech paytga shu pulni stavka qilib yuboraman. Stavka deyman, o'yinga urib yuboraman. Dilla. Qani, kutaveraylikchi 2. Bo'ldi, aytib o'taman, bu stavkalarimiz Telegram kanalida бесплатно. Telegram kanalimizni video davom boshida qo'yib ketaman. Бесплатно kiringlar, birovlardan 1 so'm pul so'ramaymiz. Просто tikinglar, kayf qilinglar. 10, bitta 8 yo 7. Давай. Давай, мужики. 16. Давай. Давай. 16. 18, 18, 19. Plyus yana nechta yutdim bilmayman. Xo'p, 19, bundan ham yutdik. Так, negativlar uchun ko'rish, yana partiyamiz 360. Hozir отчет ini ko'rsataman. Так, bolalar, oxirgi ikkita tikkanimiz mana bittasi o'yinchini победа si 23 millionga 50 million so'm bang narx. Yana bittasi 1 3 ga 18 million. 25 million kelib bergan. Bo'laveradi bizga общий. Так. Счет imiz 75 million so'm. Yetaveradida. Bolalar, videoni shu joyda to'xtataman. Hammanglarga rahmat. Joninglar sog' bo'lsin. Stavkalar Telegram kanalida. Kanalda yangi bo'lsalar, подписка bosib qo'yinglar.